Mən Gopur əbəy. 11 yıldan beri Gollandiyada yaşayapman. Gollandiya fuqarosi. 2017 yılı 11 aydan ta hazırgacha ailemden normal aloqa qilmayapman. Ansam 2020 yılı 12 ayda Xitoy hukumati inim Aqtam əbəyni chet elga akslar aloqalashganda blogerlik tutib ketibdi. İnim Aqtam əbəyning kimlikdagi adresi Şinjan G'oljin nahiya Baytuqa yeza Yoqarqi Yattun kanit 138 nomer. 41 yaş. 13 yaş kirgan bir o'g'li bor. O'zining uyi bo'lsa G'oljishar Tangshan oyiqlar qurasi ichida. G'oljidagi ma'lum sud saroyida qo'llash xizmati bilan shug'ullanadi. 70 yoshdan oshgan onam bu xabarni anglab og'rib yetib qoldi. Kishilik huquqni qo'llaydigan demokratik bir davlat fuqarosi bo'lish salohiyati bilan Xitoy hukumatidan shuni iltimos qilamanki, oilamdan bo'lgan normal aloqamning asli kelishini, inim Aqtam əbəyning tezroq qo'yib berilib oilasidan jam bo'lishini so'rayman. Kishilik huquq organlari va erkinlik so'yilgan barliq kishilarniki menga yaqinda yordamda bo'lib, Xitoy hukumatiga besim ishlatib, oilamning izlarini qilib berishini so'rayman.